Assalomu alaykum hurmatli Chirchiq TV foydalanuvchilari. Mana bugun shahrimizda haqiqiy tuman. İşte tuman bu nima deydi? Kamdan-kam holatlarda yuz beradigan narsa mana fikrimcha chunki işte qorni ko'rishimiz mumkin yoki boshqa. Shu vaziyatdan foydalanib, hozir shahar bo'ylab ko'rinsa ko'rinmasa shu tumanda sizlar bilan suhbat olib borish niyat qildim. Bu yo'llarga ham qachondir insob berib to'g'rilanib qoladi o'z-o'zidan. Yo'lni ko'rsatib boraman. Karvon oldidan o'tib ketamiz hozir Karvon bozor tugashi. Kimga qiziq bo'lsa albatta, chunki bu videoni kimlardir tomosha qilishi mumkin, kimlardir tomosha qilmaydi. Lekin agar kim uchundir qanaqadir ahamiyatga ega bo'ladigan bo'lsa, marhamat dedi. Chunki agar sizlar buni tomosha qiladigan bo'lsanglar, qaysidir ma'noda mana qilgan mana shu video translyatsiyam bekor ketmagan bo'ladi. Hozir tumanda yo'lga ko'proq e'tibor bermasam hech narsa ko'rmayman, hozir to'g'risini aytsam. Ketyapti, sezmay qolishim hech gap emas. Zana yo'llar ichida mana shu eng mehr talab, ta'mir talab, ko'plab talablarga muhtoj bo'lgan yo'llardan bittasi mana shu. Mashinada ketayotgan yo'llarda ayniqsa endi yangi mashinada qaysidir qanchadir muddat sezilmaydi, lekin bu yo'llardan yurilgandan keyin o'sha bu yangi moshina ham eski moshina ham baribir sezilish boshlab to'kilib ketadi ishonaveringlar. Chunki hattoki inomarkada yuradiganlar ham aytishgan edi bu. Qatna o'tayotganlarim agar ma'lol kelmasa kommentariyada yozib o'tsanglar bo'lar ekan, agar ko'ringan bo'lsa tushungan bo'lsanglar joyi qatligini. Mayli qadrli do'stlar, hammalarga xayrli tun, good night and spokoyna noche. Translyatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Hamma e'tibor uchun kattakon rahmat.